Assalomu alaykum, bor obunachilarimiz. Navbatdagi videoga Urganch shahrida 4 qavatli binomiz ikkinchi qavatida 44 metr kvadrat ikki xona kvartira sotib olishgan. Narxi 330 million so'm. Durgan yerimiz Kitkar, bu tomosina Shumbola balongohi, ko'rishlaringizga Olimpiya stadioni chorrahasi, Shodlik marketini obunachilar, eng trend do'kon. Qulay, ajoyib, zo'r yerda joylashgan, narxi ham hisob ekan. Asal challar bilan tushuntirib o'tsak, Gullan ko'cha 51-to'g'rida joylashgan ekan. Ina, mijozlar, domimizni oldi ko'rinishlarini ahamiyat bersak, 3 podyezddan iborat панельный дом. Yani 4 qavatdan iborat ekan. Bu yerda ajoyib ekin bukunisini hamma ish bor. Juda qadim ko'rinadi, 40 yillik gujumlar. Xullas, ishi oynamiz ekan, konditsionerlar zo'r. Kirganni chap tomonda joylashgan 51-dom ekan. Xullas, ajoyib joy. Yo'ldan o'zi, obunachilar, 50 metr, 25 metr sanagilar. Bu tomon sina poliklinika, bog'chasi, klinikalar bor. Xullas, zo'r yerda joylashgan. Beshikkalaylar. Esa challardan tushuntirib o'tsak. Yine obunachilarimiz, joyimizni to'liq tushuntirib o'tsak, bismillohi rohmanir rohim deb, yana eshiklarimiz demir eshiklar qo'yilgan ekan. Xullas, ikkinchi qavatda joylashgan 44 metr kvadrat, faqat narx bilan, obunachilar. Ko'rib turgani birinchi xonamiz, keyingi undan keyin спальня. Eshiklarimiz o'zlarimiz milliy yog'och mahsulotidan qo'yilgan ekan. Har doimgidek televizorimiz shu yerga qo'yilgan, LG katta hajmli smart televizorlarimiz olgan odam aziyat yashaydi. Hozirgi bu yerda почти 50%, 70% kvartira qo'ydi. Haqiqiy egalari hovli joy o'tib ketdi. Endi kvartirani markazi desak ham bo'ladi. Wi-Fi'miz oxirgi model, konditsionerimiz Artel, o'zimiz milliy mahsulot. Verandamizdan yana pola tuzatilgan. Foydalansa ham bo'ladi, obunachilar. Xullas, joyni ham narxini ham aytib o'tamiz. 330 million so'm, 44 metr kvadrat, ikkinchi qavat. Faqat narx pul. Ikkilamchi, birlamchi degan yo'q. Bu yerimiz yana ikkinchi xonamiz. Спальня joylashgan ekan. Bu yerdan bir televizor qo'yilgan. Oynamizda ajoyib etib bu yerda o'zimiz milliy yog'ochdan qo'yilib o'tirgan gullar, shkafimiz bor ekan. Obunachilar. Endi oshxona, yuvinish xonamizdan kuzatib o'tsak. Iloji boricha obunachilarimiz deymizmi, xullas, o'zlarimiz ham bilan musulmonmiz. Залог bergandan keyin olam tarafida qiziq yo'q. Bir so'm qimmatroq bo'ladi. Oqshom bir hovli joy chiqarib, shuni ustuna qo'yaman, beraman. Uning bo'lmaydi, bir musulmon oldimi, bo'lmaydi, haromlik olam taraf, obunachilar. Bu oshxonamiz. Bu yerda kir mashin, 8 yillik LG, микроволновка, мойка, gaz plitan, вытяжка miz bor. Bu yerdan oynalari shu yog'ochdan, bu yerda холодильник imiz joylashgan. Yuvinishxona, hojatxona bir yerda joylashgan. Unitazimiz o'zgargan. Issiq suv, sovuq suv hukumatdan keladi, aytib o'tamiz. Shunda joy nishat qizadi degan uchun o'zini котёл i bor. Котёл ni ham kuzatib o'tsak, bu yerimizda verandada ko'chgan ekan котёл i. Yukarida joylashgan, obunachilar. Ekonom горелка lari bilan mo'rilari chiqqan tashqariga. Shuni narxi 330 million so'm, ko'cha lokatsiyadan kuzatdik, Shumbola bolalar. Aloqa uchun nomer demak 88 510 30 Doniyorbek aloqa chiqarsa. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.